Assalomu alaykum, hurmatli aziz do'stlar. Bu bir qiziq voqea bo'lgan edi. Shu narigi telefonimizda, shu videoda saqlanib qolgan ekan arxivda. Biz shu xudo rahmat qilgur, birinchi prezidentimiz O'rtoq Karim dafn marosimi kuni shu Siyob bozorida ko'prikda turgan edik. Ajoyib voqeani guvohi bo'ldik. Obto jazirama issiq bo'lib turgan ob-havo, shunaqangi issiq. Birdaniga o'sha Karimovni mahallasidan tobutini ko'tarib chiqishdi. Shu paytda shunaqangi havo salqin bo'lib, bulut turib turdi. Keyin bulut chiqqanda ham bulutda o'sha Alloh degan yozuvga o'xshagan yozuv chiqib turdi. Shuni ko'rasizlar, kommentariy yozasizlar, shu xaribga o'xshaydimi yo'qmi? Bulutlarni o'sha qayta-qayta qo'ydim, lekin bir ajoyib Samarqand shahri bo'yicha butun ayollarimiz o'sha ro'mol o'ragan, erkaklar o'sha doppi kiygan, asosan shunaqangi bir ajoyib dafn marosimi bo'ldi. Bu juda ham odamga ta'sirli bo'ldi. Shu soat 8'da shu yerga turgan bo'lsak, kechki payt 4-5 gacha shu yerdan odam hech kim ketmadi. Mana o'sha bulutni o'zlaringiz ko'rasizlar, baho berasizlar. Endi bugun bu bor mo'jiza, chunki bu haqiqiy narsa, ertak bo'ldi. Shu birdaniga o'sha tobutini ko'tarib chiqqan paytda o'sha bulut turib, bulutda ham yozuvga o'xshagan narsa qo'ydi. E'tiborlar berib ko'rasizlar. Shunaqa mo'jizalar bo'lganiga o'zim guvoh bo'lganman. Shuning uchun shu videolarni qo'ydim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, omon bo'linglar. Shu bulutni ko'rib, baho berib xat yozasizlar, kommentariyalar kutamiz o'rtoqlar. Chiroyli qarang, to'sib turib hammani salqin qilib. Bu juda katta narsa. Har kuni turgan quyoshni buni salqin qilib turgan. Gulistan, ola. Chiroyli qarang, to'sib turib hammani salqin qilib. Bu juda katta narsa. Har kuni turgan quyoshni buni salqin qilib turgan. Gulistan, ola. Chiroyli qarang, to'sib turib hammani salqin qilib. Bu juda katta narsa. Har kuni turgan quyoshni buni salqin qilib turgan. Gulistan, ola. Chiroyli qarang, to'sib turib hammani salqin qilib. Bu juda katta narsa. Har kuni turgan quyoshni buni salqin qilib turgan. Gulistan, ola. Chiroyli qarang, to'sib turib hammani salqin qilib. Bu juda katta narsa. Har kuni turgan quyoshni buni salqin qilib turgan. Gulistan, ola. Chiroyli qarang, to'sib turib hammani salqin qilib. Bu juda katta narsa. Har kuni turgan quyoshni buni salqin qilib turgan. Gulistan, ola. Chiroyli qarang, to'sib turib hammani salqin qilib. Bu juda katta narsa. Har kuni turgan quyoshni buni salqin qilib turgan. Gulistan, ola. Chiroyli qarang, to'sib turib hammani salqin qilib. Bu juda katta narsa. Har kuni
Turgal Qo'rqoshni buni salqin tutilgan. Ha, ko'tarib olib kelishyapti. Chiroyli qarang. To'sib turib hamman salqin qilib. Bu juda katta narsa. Har kuni turgan quyoshni buni salqin tutilgan. Gulistan bo'lib, chiroyli qarang. To'sib turib hamman salqin qilib. Bu juda katta narsa. Har kuni turgan quyoshni buni salqin tutilgan. Gulistan bo'lib, chiroyli qarang. To'sib turib hamman salqin qilib. Bu juda katta narsa. Har kuni turgan quyoshni buni salqin tutilgan. Gulistan bo'lib, chiroyli qarang. To'sib turib hamman salqin qilib. Bu juda katta narsa. Har kuni turgan quyoshni buni salqin tutilgan. Gulistan bo'lib, chiroyli qarang. To'sib turib hamman salqin qilib. Bu juda katta narsa. Har kuni turgan quyoshni buni salqin tutilgan. Gulistan bo'lib, chiroyli qarang. To'sib turib hamman salqin qilib. Bu juda katta narsa. Har kuni turgan quyoshni buni salqin tutilgan. Gulistan bo'lib, chiroyli qarang. To'sib turib hamman salqin qilib. Bu juda katta narsa. Har kuni turgan quyoshni buni salqin tutilgan. Ha, ko'tarib olib kelishyapti.